Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Techno Gadget US kanaliga xush kelibsiz. Sizni kanalga hozirdan va bugun Vivo V21 va Vivo V21e smartfonlar orasida, demak, Techno jang emas, balki qanaqangi farqlari bor va ikkala smartfon orasida qaysi birini tanlash kerak degan savolga javob berishga harakat qilamiz. Demak, smartfonlarning tashqi o'lchamlari haqida gapiradigan bo'lsak, Vivo V21 smartfon nisbatan sal kaltaroq, sal ensizroq va yupqaroq bo'lgan smartfon, lekin shunga yarasa sal og'irroq, 176 gram, 171 grammi tashkil qiladi. Umuman olganda ikkalasi qo'lda ushlashi, tuyulishi bir xil. Albatta, Vivo V21 bir necha millimetrga, eniga sal ingichkaroq bo'lganligini hisobiga qo'lda nisbatan sal yaxshiroq o'tiradi. Aynan Vivo V21. Ishlatilgan materiallar ikkalasi ham, orqasi ham ramkalari ham plastikdan, orqasi oldi esa albatta shisha bilan. Ikkalasini ham displeyi bir xil o'lchamga ega, 644 dyum AMOLED displey. Full HD o'lchamda 1 dyumga piksellar soni ham 409 ppi, ikkalasida ham faqatgina yorug'ligida farqi bor. Demak, Vivo V21e da yorug'ligi 430 nit bo'ladigan bo'lsa, Vivo V21da 500 nit. Umuman olganda hayotda bu narsa unchalik sezilmaydi. Va albatta ikkala smartfon orasida ikkita katta farqi bor. Demak, Vivo V20da displey yangilanish tezligi 90 Hz, Vivo V21e da esa 60 Hz. Demak, bu nima degani? Aynan 90 Hz displey yangilanish tezligiga ega bo'lgan smartfon displey yangilanishini hisoblaydi. Demak, ishlash jarayonimizda, demak, turli xil ilovalar orasida aylantirib ishlatganimizda, menyularning ichida yurganimizda nisbatan ravonroq bo'ladi aynan 90 Hz displey va ikkala smartfon AMOLED displey bilan jihozlangani uchun AMOLED va IPS demak displeylarni ikkalasini ham o'ziga yarasha kattagina armiyasi bor. Aynan AMOLED displeyini yomon ko'radiganlarga aytishimiz mumkin, Vivo V21da shim degan narsasi juda ham past, Vivo V21e da esa shimi juda ham baland. Hozir esa ana videoda ham bemalol bu narsani ko'rishimiz mumkin. Ikkala smartfonni ham 8128 GB versiyalari qo'limizda. Demak, Vivo V21e smartfoni 8128 GB versiyasi 300-320 dollar. V21e esa 8128 GB versiyasi 400-420 dollar. Ya'ni oradagi farq 100 dollar tashkil qiladi. Shu sababli aynan ikkala smartfon orasida qaysi birini tanlash kerak degan savol tug'iladi. Kameralari bir xil, oldi kamerasi ham bir xil. Hozir aynan solishtirilgan holatda foto va videolarni ko'rib chiqamiz. Smartfonlarga oldi kamerasiga 4K da video olamiz. 4K dagi video sifatini ko'rib baham berishimiz mumkin. Ovoz yozib olish ham ikkalasida shartlari bir xil, sharoitlari ko'ramiz. Qaysi biri sizga ko'proq oldi kamerasi yoqadi? Vivo V21e va Vivo V21 smartfonlariga asosiy kamerasiga 4K da video test. Ikkala smartfonni tasvir sifati sizga qaysi biri ko'proq yoqyapti? Ko'ramiz, baho beramiz. Tasvir ravonligi va albatta ranglarni qaysi biri siz yaxshiroq yetkazib beryapti? Shaxsan men uchun nimadir V21e ni tasviri chiroyliroq ko'rinyapti. Ko'ramiz, albatta baho beramiz. Vivo V21 va Vivo V21e smartfonlarga Full HD da tungi holatda oldi kamerasiga video test. Menimcha ikkalasi bir xil. Lekin aynan tungi fotolarda Vivo V21 qayta ishlashda nisbatan tezroq, yaxshiroq qayta ishlayapti. Ko'ramiz, baho beramiz. Vivo V21 va Vivo V21e ga 4K 30 FPS da tungi holatda video olamiz. Ko'ramiz, baho beramiz. Aynan V21e da nimagadir rangda nisbatan to'qroq, yorqinroq ko'rinyapti. V21 ga qaraganda aynan smartfon o'zida, lekin tiniqligi bo'yicha menimcha V21 da sal tiniqroq
ko'ramiz, baho beramiz. Foto va video imkoniyatlarini ko'rdinglar. Demak, bu ko'proq nimaga bog'liq deydigan bo'lsak, ikkala smartfonda ishlatilgan protsessori, albatta fotoni ham videoni ham olgandan keyin uni qayta ishlashda protsessori ham o'z o'rni bor. Demak, Vivo V21 da MediaTek Dimensity 800U protsessori jihozlangan. V21E esa Snapdragon 720G, ya'ni ikkalasi ham turli xil bo'lgan protsessorlar. Demak, ikkala protsessorda smartfon qaysi biri yaxshiroq ishlaydi, qaysi biri ilovani tezroq ochadi yoki o'yinlarda o'zini qanaqa tutadi degan bo'lsak, keling hozir tezlik testini ko'rib chiqamiz. Tezlik testini ko'rdinglar, menimcha orasidagi farq unchalik katta emas. AnTuTu ballarini ko'rsatsa, aynan Vivo V21 da ko'proq, 331 000 dan ziyod protsessorlarning orasidagi farqi. Albatta, display yangilanish tezligi 90 Hz tashkil qiladi. Bu kattagina farq hisoblanadi. Throttling test, ya'ni smartfon uzoq vaqt nagruzka ostida ishlasa, ko'proq katta ilovalar, demak, videoni redaksiya qilish jarayoni bo'lishi mumkin yoki 3D o'yinlarni o'ynash jarayonida bo'lishi mumkin. O'shandagina protsessori va video tezlashishi juda ham katta nagruzka ostida ishlasa, demak, smartfon sekin qotishni boshlaydi. Demak, smartfon qattiq qizib ketmasligi uchun protsessor o'z kuchini kamaytirishni boshlaydi va shu bilan birgalikda qotib qolishlar yoki mikro qotishlar, umuman noqulaylikni sezishimiz mumkin yoki o'yin jarayonida. Buni albatta sintetik testlar orqali, ya'ni turli xil ilovalar orqali tekshirishimiz mumkin. Throttling test orqali tekshirdik. MediaTek Dimensity 800U protsessorida bu ko'rsatkich nisbatan sal pastroq, ya'ni o'z imkoniyatlarini 71% ishladi. Snapdragon 720G dan jihozlangan Vivo V21E esa 89% ishladi o'z imkoniyatlarida. Demak, aynan throttling testi yoki o'z imkoniyatlarini kelib chiqadigan holatda, misol uchun PUBG Mobile oladigan bo'lsa, juda og'ir o'yinlardan hisoblanadi. Mustaqil onlayn internet bilan ishlaydigan o'yin. Aynan ushbu o'yinda ikkalasi ham yuqori sozlamalarda o'ynasa bo'ladi va ushbu sozlamalarda o'ynaganimizda ikkala smartfon ham qizishi, umuman natijalar ko'rsatishi birinchi qarashimizda yaxshi, lekin uzoq vaqt o'ynaganimizdan keyin albatta Snapdragon 720G bilan jihozlangan Vivo V21E albatta bu jihatdan Dimensity 800U bilan jihozlangan Vivo V21 dan ko'ra yaxshiroqligini sezishimiz mumkin. Multimedia holati bo'yicha gapiradigan bo'lsak, Vivo V21E da 3.5 mm mini jack, ya'ni standart naushniklar uchun razyomi bor. Demak, shu sababli aynan smartfon korpusi sal qalinroq, ya'ni 7.4 mm. Vivo V21 da esa 7.3 mm korpus qalinligiga ega va afsus va nadomatlar bo'lsinki, standart naushniklar uchun 3.5 mm razyomiga ega emas, lekin komplektda, demak, o'sha razyomni Type-C razyomdan 3.5 mm mini jack o'tadigan maxsus prixodniga ega. Kelinglar endi ikkalasining dinamiklarini eshitib ko'ramiz. Vivo V21 dan boshlaymiz. V21E. Thank you.
Umuman ikkala smartfonni dinamiklari bir-biriga juda ham yaqin, lekin aynan nimagadir Vivo V21Y'ni dinamiklari menga ko'proq yoqdi. Dinamikini eshitdinglar, nimagadir aynan Vivo V21Y'ni tovushi menga ko'proq yoqdi. Albatta sizlar ham o'zingizlarni fikrlarini, demak yozib qoldirishingiz mumkin kommentda qaysi smartfonni dinamik sizga ko'proq yoqdi. Sababi shu paytgacha kelgan ko'pgina texnik jihatlar bir-biriga maksimal yaqin bo'lib kelyapti. Demak, hozirgi payt faqatgina protsessori va multimedia dinamigi bo'yicha Vivo V21Y yutyapti va akkumulyatori, demak, ikkalasida ham 4000 mAh akkumulyator bilan jihozlangan. Ikkalasida ham 33 wattlik quvvatlash moslamasiga ega, ikkalasining ham quvvatlash tezligi bir xil. Ya'ni yarim soatda 60%gacha quvvat berish imkoniga ega, quvvat olish imkoniga ega. Bu juda ham yaxshi ko'rsatkich va quvvat ketishi ham bir-biriga yaqin, ya'ni bir xil desa ham to'g'riroq bo'ladi. Yarim soat 480p da YouTube'da video ko'rganimizda 2% quvvat ketdi. Ikkalasida ham bir xil. Ya'ni narxida farqi bor, lekin demak texnik jihatlari bir-biriga maksimal yaqin. Albatta Vivo V21 smartfoni MediaTek Dimensity 800U protsessor bilan jihozlangan protsessor 5G mobil aloqasini qo'llab-quvvatlaydi. Balki O'zbekistonda sotiladigan versiyasida 5G versiya bo'lmasligi mumkin, lekin aynan mana shu protsessor 5G ni qo'llab-quvvatlaganligi uchun nisbatan qimmatroq hisoblanadi. Va albatta ikkala smartfon orasida qaysi birini tanlagan bo'lardi desangiz, albatta Vivo V21Y'ni bunaqangi chiroyli rangi emas, balki oddiyroq qoraroq, yo qora yoki ko'k bo'lgan bir to'qroq, adnatonni Vivo V21ga o'xshagan bir rangini tanlagan bo'lar edim. Sababi nisbatan demak texnik jihatlari foto va video imkoniyatlarida bir-biriga maksimal yaqin, juda ham bir katta farq sezmayman, 100 dollarlik farq sezmayman shu sababli Vivo V21Y smartfoni, demak bu yil bozorimizda juda ham yaxshi sotiladi deb o'ylayman. Uning ustiga V21Y da 3 slot, ya'ni 2 SIM karta va 1 flash xotira. Vivo V21 da esa 2 slotli, ya'ni bitta vaqt o'zida 2 SIM karta yoki 1 SIM karta, 1 flash xotirani ishlatish imkoniga ega bo'lamiz. Shu sababli albatta texnik jihatlaridan qaysi biri sizga ko'proq yoqsa, o'shani olganingiz yaxshi, lekin albatta 21Y'ni so'zsiz olish taklif qilgan bo'lardim. Albatta, buni vaqt o'tgandan keyin ikkala smartfonni ham bir qanaqadir vaqt o'tgandan keyin qanaqadir o'zini plus minuslari, o'sha protsessoriga, albatta protsessoriga ko'p narsa bog'liq, suratga olish ham, internet tezlik ishlashlari ham, boshqa narsasi ham protsessoriga bog'liq bo'lgan narsalar juda ham ko'p. Shu sababli ikkala smartfonni agarda kimdir shu videoni ko'rayotgan bo'lsa va ushbu smartfonni olgan bo'lsangiz, o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Sizga qaysi smartfon ko'proq yoqadi? Yoki ikkala smartfondan qaysi birini olmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, menimcha maksimal ikkala smartfon orasidagi farqlarni ochib berishga harakat qiling. Ochib bera oldik deb o'ylaymiz. Ochib bera olmagan bo'lsangiz, albatta komment yozinglar. Ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatish davom etinglar. Demak, O'zbekistonda sotiladigan smartfonlar, Xitoydan olib kelishingiz mumkin smartfonlarni mana shu kanallardan bemalol topib ko'rishingiz mumkin. Narx-navolari va boshqa jihatlari. Albatta, videoingiz yoqqan bo'lsa, o'zingizlar bilasizlar qaysi tugmani bosishni, yoqmagan bo'lsa ham o'zingizlar bilasizlar qaysi tugmani bosishni. Albatta, videoyimiz kengroq tarqalsa, bizga katta yordam bergan bo'lasizlar. Shu sababli videoyimiz do'stlarga ulashinglar, ikki og'iz komment yozib qoldirsanglar, xursand bo'lamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bye.